Assalomu alaykum hammaga. Spark mashinasiga o'zining zavodsko pultiga oyna ko'taradigan blok o'rnatib beramiz hozir. Mana ko'rib turganimizdek, oynalar ochiq turibdi. Orqa oynalar yopilgan. Oyna ko'targich blok o'rnatib beramiz. Mana shunaqa shaklda bo'ladi. Quflagan payt 4 ta oynani avtomatik ochib qo'yadi. Hozir havomiz chang bo'lyapti. O'shaning uchun mashinani quflab ketamiz mana. Quflandi. Oyna ko'targan yo'q, ochiq qolib ketadi. Qaysidir oyna ochiq qolib ketgandan keyin salonni ichi to'la chang bo'ladi yoki bironta bir narsani olib ketishi mumkin. O'shaning uchun oyna blok qo'ydirgandan keyin unaqa muammo bo'lmaydi. Quflaymiz. 4 ta oynani avtomatik ko'tarib qo'yadi. Akkumulyatorga ziyon yo'q buni. O'rnatib beramiz. Deflektor ham qo'yganiga yaqin emas deflektor. Uning narxi hozir 110 ming so'm atrofida sotilyapti donasi. Eshik to'rasiga ahamiyat qilamiz. Gofranchdan o'tasizlar, hech qanaqa osilib qolib, zavodsko holatda qo'yib beramiz hamma tarafini. Tayyor bo'lganini ikkinchi videoda to'liroq qo'yamiz, ishlatgan holatlarini. Spark mashinamiz tayyor bo'ldi. Mana zavodsko pulti bu. Hozir o'ynar ochiq turibdi. Bu tomon ham, orqa tomon ham. Quflaymiz. Quflagandan keyin birin-ketin o'ynalar ko'taradi. Zavodsko pultida xuddi shunaqa funksiya bo'lyapti, akkumulyatorlar o'lib qolmaydi. Oxirgi chopir orqasidagini yopib qo'yadi. Mana bo'ldi, quflaymiz, ketaveramiz. Hech qanaqa chang kirib qolib, shunaqa muammo bo'lmaydi. Ochamiz. Ochamizda endi mashinaning zajigina qismini ochamiz. Oynani tushiramiz. Oynani tushirdik, quflaymiz. Quflanni o'yna ko'tarmaydi. Haydab ketgan payt ko'tarmaydi o'yni. Ochamiz. Ammo o'ynaganini tushiramiz. Buni kalta quflasa ham bemalol ko'tarib qo'yadi. Zajigini ochiq payt ko'tarmaydi. Endi hozir kalta quflang. Ko'rsataman. Singalingizga mana o'zini zavodsko pultini ishlatmasa ham kalta quflasa ham ko'taradi. Mana. Bosgan yo'q, faqat quflanni ko'tarib kisha. Yaxshi narsa bu. Hech qanaqa chang kirib qolmaydi mashinaning shu tomonlari yaxshi. Ochamiz. Mana eshik to'rasini ko'rsatamiz. Hech qanaqa simlar yo'q buni. Gofranchdan o'tkazilgan simlar. Bitta ham sim chiqib qolmagan, rezin teshilmagan, suv kirmaydi. Kimga shuna xizmatlarimiz kerak bo'lsa, telefon qilamiz e'tibor uchun. Hammaga rahmat.